Bismillahirrahmanirrahim. Kreditga moshina olsam bo'ladimi debdilar. Moshina emas, har qanday savolda umumiy berilishi kerak. Moshinami, u telefonmi, u nima bo'lishligidan qat'iy nazar, bankdan kreditga pul olish. Bankdan kreditga pul olish protsent bilan bo'ladigan bo'lsa, savolda aytilganidek, ya'ni shu foiz bilan olinadigan bo'lsa, palon vaqt ichida paloncha foiz qo'shiladi, bermasang yana paloncha foiz qo'shiladi degan gap bo'ladigan bo'lsa, bu kredit harom bo'ladi. Bu ribo deyiladi. Ribo ya'ni sudxo'rlik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu riboda aytadilarki, la'anallohu riba va akilaha va mumkilaha va shahidaha. Alloh riboni oluvchisini, beruvchisini va guvohlarini ham la'natlagan deydilar. Ya'ni kimdir aytadida, men olyapman, ular beryapti o'ziga deydi. Unaqa emas. Shu ishga kim hissa qo'shgan bo'lsa la'natlangan. Shuning uchun biz aytdik, bankda ishlashlik ham kerak bo'lsa hozirgi kunda shu kredit sohasida. O'sha ham hattoki la'nat ostiga kiradi. O'shalar ham hattoki la'nat ostiga kiradi. Hattoki qorovul bo'lsa ham, chunki u guvohga kiradi. Mutlaqo bu riboga, ya'ni bankdan kreditga pul olib bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo ribo haqida aytadi. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin minallohi va rasulih. Riboga pul olishni, pul berishni to'xtatmasanglar, Alloh rasulidan o'zlaringa jang e'lon qilinglar deydi. Ya'ni dushmansizlar degani. Allohga va rasuliga dushmansizlar. Oluvchisi ham, beruvchisi ham, guvohi ham, hammasi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da aytganlar: "Inna ribal jahiliyya mawdu'un tahta qadamayya hadayni." Jahiliyatdagi ribolar men ana bu ikki oyog'im ostida deganlar. Ya'ni tamom, bugundan boshlab yakson bo'ldi u degani. Hech kim Rasululloh oyog'ini ostiga qilgan narsani boshini ustiga qilib, unga bo'yin egib, ribo olib yurmasligi kerak. Yoki beradiganlarga qo'lini cho'zib yurmasligi kerak. Alloh subhanahu va taolo bunaqangi molda baraka ham bermaydi aslida. Alloh taolo aytadi: "Yamhaqullohu riba va yurbis sadaqat." Alloh riboni yo'q qiladi deydi. Ya'ni ribo bilan olingan pulni, narsani yo'q qiladi. Sadaqatlarga barakat beradi deydi. Bu inson hech qanday hojatsiz olyapti yana bu yerda. Moshina olish, telefon olish insonlar, ya'ni busiz ham yashaladi. Yoki ba'zilar uy oladi. Unaqangi dabdabalik uy bo'lmasa ham, kulbada ham odam yashab yuribdi. Shuning uchun mutlaqo bu narsalar inson quruq hayoti dunyodagi ziynati uchun oladigan narsalar va boshqasi uchun ham aslida joiz emas, Alloh alam.